Hamma joyda zapusk va vebinar. Doim sizga trading bo'yicha nimadir sotishlikka harakat qilishadi. Hayotimda ilk bora trading va investitsiya yo'nalishida sizga to'liq tizim tashkil qildim. Bu to'liq tizimni sizga taqdimotda tushuntirib bermoqchiman. Taqdimotda siz birinchi navbatda halol aksiyalarni doimo mutlaqo bepulga tekshirish yo'lini ko'rasiz. Ikkinchi navbatda investitsion portfelingizni mana shu halollik bo'yicha bemalol kuzatishingiz, monitor qilishingiz mumkinligini ham bilib olasiz. Va eng muhimi, investitsiya analizini ikkita ma'lumot orqali atigi 10 soniya ichida mutlaqo tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Bilaman, bu albatta qiziq. Agarda siz mana shu taqdimotda qatnashni xohlasangiz, 12/12 ya'ni 12-dekabr kuni bo'lib o'tadigan taqdimotimda qatnashing. Taqdimot mutlaqo tekin va ekotizim ham sizga tekinga beriladi. Taqdimot Nur Ismoilov Telegram kanalida bo'lib o'tadi. Quyidagi Telegram kanalga kirishingiz yoki pastdagi havola orqali o'tishingiz mumkin bo'ladi. Taqdimot 12-dekabr 20:00 da bo'lib o'tadi.